Studiyamızın mehmonlari Urganch Davlat Universiteti Xorij Filologiya Fakultetining bir guruh talabalari hamda ularning yonlarida sevimli bo'lgan ustozlari, ya'ni Xorij Filologiya Fakulteti tarjima nazariyasi va amaliyoti kafedrasi mudirasi Go'zal Rahimova va ularning yonlarida esa talabalar Shahodat Jumaniyoz va Gulmira Rahimberganova, Shahlo Jumaniyoz va hamda Laylo Marimbayevalar. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qanday? Juda ham ajoyib. Sizni dasturimizga taklif qilganimizning boisi bor albatta. Yaqinda Turkiya safarida bo'lib qaytdingiz, ya'ni talabalar bilan. Bu juda katta imkoniyat. Shahnoza, qarang, biz talabalik davrimizda qo'shni davlatga, hatto respublikamiz poytaxtiga borishni nima qilganmiz, orzu qilganmiz. Qarang, hozir yoshlarga qanday imkoniyatlar berilyapti. Turkiya davlatida bo'lib qaytishdi, ya'ni malaka oshirish uchun bordingizlar, menimcha to'g'rimi? Demek taassurotlarni biz bilan o'rtoqlashsangiz. Rahmat avvalambor. Shu fursatdan foydalanib, mana shu efirda vaqtimizdan foydalanib, men butun O'zbekistonimiz harbiylarini, vatan himoyachilarini mana shunday ajoyib bayram bilan tabriklayman. Ilohim hamisha osmonimiz musaffo bo'lsin, O'zbekistonimiz gullab yashnasin. Ular baxtimizga sog'-salomat bo'lsin. Ayni paytda o'sha Turkiyaning Izmir shahriga joriy yilning 6-dekabrdan 23-dekabrgacha bo'lgan vaqt oralig'ida akademik mobillik dasturini amalga oshirib qaytdik. Bunda men asosan talabalarim bilan xorijiy filologiya fakultetidan qatnashdim. O'zi aslida 13 nafar professor o'qituvchi hamda talaba yoshlarimiz bu ikkita fakultet orasidagi birga hamkorlikda qilingan pedagogika fakulteti bilan xorijiy filologiya fakulteti orasida. Bilasizlar, bugungacha hozir o'zlarimiz qatnashmoqdamiz xorijiy filologiya fakulteti a'zolari. Bu taassurotlarni bilasizmi, tinmay gapirishimiz mumkin hayajonda. Bu yillar davomida kutgan orzuyim edi. Talabalarim bilan birgalikda o'sha mobillik dasturi asosida borishni. Izmir shahridagi Ege Davlat Universitetida shunday ajoyib imkoniyatlar, shunday ajoyib professor o'qituvchilar bilan tanishdik. Ularning darslariga qatnashdik. Talabalarim ham mana shu darslarda qatnashdi. Bu taassurotlari to'g'risida talabalarimning o'zlari ham gapirib berishadi. Lekin ularni o'zlariga yonlarida aytmadim, lekin shunday ajoyib iqtidorli talabalarim borligidan juda ham xursand bo'lib ketdim. Juda ham faxrlandim. Go'zal opa, qarang, ularda til o'rganish jarayonlari qanday? Biznikidan farq qiladimi? Til o'rganish jarayonlari biznikidan katta farq qilmaydi. Nimaga deganda, ularda ham o'zlarining o'qituvchilari, chet ellarda tahsil olib kelgan o'qituvchilar dars beradi. Bizlarda ham o'zlarimizda chet elda ayniqsa dars ta'lim olib kelgan professor o'qituvchilar dars beramiz. Bularning orasidagi farq nima unchalik ko'p kuzatmadim. Lekin talabalar yoshlarimning o'sha darslarda faol ishtiroki meni juda ham mamnun qildi. Bir narsaga amin bo'ldim. Bizlardagi ta'lim ham ulardan qolishmas ekan. Nimaga deganda, talabalarimga berilgan har bir savol tarix bo'ladimi, geografiya bo'ladimi, hammasiga birin-ketin javob berishib turibdi. Ajoyib. Faxrlandingiz. Juda ham faxrlandim. Faxr tuyg'usi boshqacha tuyg'u endi bilasizlar. Talabang to'g'risida yaxshi gap eshitish bu juda ham bir boshqacha tuyg'u. Endi qizlarimizdan tinglasak, Shahnoza? Albatta, keling. Shahodatxon, xo'sh, safar taassurotlari qanday bo'ldi? Endi mana shu siz tahsil olayotgan fakultet ham kichkinagina fakultet emas. Yo'nalishingizda ham salkam 500 ga yaqin, birgina o'zingizning yo'nalishingizda misol uchun 500 ga yaqin talabalar tahsil oladi. Ularning ichidan xorijiy davlatda tahsil olib kelish, malaka oshirish bu juda ham bir katta muvaffaqiyat desa bo'ladi. Avval xorijda bo'lganmisiz? Albatta. Assalomu alaykum. Men Jumaniyoz Shahodat, xorijiy filologiya fakulteti tarjima nazariyasi so'nggi bosqich talabasiman. Avval ham Polsha davlatida 4 oylik tahsil o'sha mobillik dasturida tahsil olib qaytgandim va bu safargi Turkiyaga, ya'ni Izmir shahriga bo'lgan safarimiz juda ham taassurotlarga boy bo'ldi, chunki o'qituvchimiz bilan birgalikda va ham talabalar bilan birgalikda aylanish, ya'ni o'qish juda ham katta taassurotlar berdi desam adashmagan bo'laman. Turkiya, ya'ni Izmir shahri juda ham tarixiy va
juda ham chiroyli shahar ekan. Ayniqsa universitetimizni Ege Universiteti professorlari va talabalarining o'zlarimiz darslarga kirdik va darslar jarayonida ham juda ham zo'r taassurotlarga ega boy bo'ldi va ular bizni til bilish darajamiz ularni talabalardan ham yaxshiroq ekanligini ham ta'kidlab o'tishdi va bu ham biz uchun juda ham yaxshi motivatsiya desam adashmayman. Endi Shahodatxon, sizni ko'p kuzatamiz. Viloyatimizda o'tadigan ko'plab xalqaro tanlovlarda ham, tadbirlarda ham bevosita tarjimonlik qilasiz. Aynan mana shu tarjimonlik jarayonlari ham bevosita mana shu safar davomida sizga qo'l keldi. Mana shu tarjimonlik jarayonida olgan tajribalaringiz? Albatta, men o'zim turk tiliga ham qiziqib, 2 yil mobaynida turk tilini ham o'rgandim va Turkiyada paytim hech qanday muloqot bo'yicha qiyinchilikka uchramadim. Va Ege Universitetini tarjimonlik darslariga ham qatnashdim. Turk tilidan ingliz tiliga, ingliz tilidan turk tiliga va boshqa tillarga tarjimalarni amaliyotida ham bo'ldim va o'zim ham turk tilidan ingliz tiliga, ingliz tilidan turk tiliga tarjimonlar qilib tarjimalar qildik va bizni universitetimizdagi ta'lim ham, tarjima jarayonlari ham juda ham ularnikiga o'xshash va men uchun juda ham katta muhim rol o'ynadi chunki o'zim tarjimonliklarda ko'p qatnashaman. Shunday. Ajoyib taassurot qoldirdi sizda. Juda ham ajoyib. Zo'r. Endi Gulmiraxon, sizda taassurotlar qanday? Taassurotlar ajoyib. Biz men o'zim aslida nemis tili, filologiya va tillarni o'qitish yo'nalishida o'qiyman va talabalar orasida bitta men nemis tilida bo'lganligim sababli nemis tili kafedrasida amaliyot qildim. Bitta o'zingiz. Bitta o'zim. Shunaqa. Lekin ustozimiz, o'qituvchimiz meni har doim yonimda qo'llab-quvvatlab turdilar. Undan tashqari Ege universiteti kafedrasi professor o'qituvchilari ham har doim qo'llab-quvvatlab, talabalar bilan muloqotda, birgalikda bo'lib turishdi. Taassurotlar juda ham ajoyib, ayniqsa darslarda, chunki menda shunaqa imkoniyat bo'ldi. Men nafaqat darslarni kuzatdim, balki professor o'qituvchilar bilan birgalikda dars mashg'ulotlarida qatnashdim. Joyi kelganda ularga yordamlashdim, talabalarga dars o'tish mashg'ulotlarida darslar berdik va oxirida, mana shu mobillik oxirida biz turli xil taqdimotlar o'tkazdik O'zbekiston haqida, O'zbekiston yoshlari haqida. Va bunda nemis tili kafedrasi butun talabalari hamma bosqich 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi hatto magistratura bosqichi talabalari ham bu taqdimotda qatnashdi. Nemis tilida O'zbekiston yoshlari hayoti haqidagi taqdimot o'tkazdik va bunda aytib o'tishim kerakki, biz bu yerdagi talabalarning qiziqishi O'zbekistonga bo'lgan, bizni universitetga bo'lgan qiziqishlar juda ham katta edi. Bu taqdimotda O'zbekistonimizning tarixiy qadamjolari, tarixiy shaharlari, O'zbekistonimizning go'zal maskanlari haqida, undan tashqari tarixi, universitetimiz haqida, qanday fakultetlar bor, talaba yoshlarning hayoti qanaqa, qanday o'qishadi, qanday sharoitlar yaratilgan, qanday imkoniyatlarimiz mavjud, shular haqida batafsil ma'lumot berib o'tdik. Va tadbirimiz oxirida talaba yoshlar bizni hammasi qamrab olib, o'rab olib, har xil savollar berishdi, to'g'risi. Bundan juda ham xursand bo'ldik. Va ularni eng muhim bizda motivatsiya bildirgan narsa, ular ham bizni universitetga kelib, mana shu mobillik asosida amaliyot o'tishni xohlashadi va kelgusida, balkim keyingi semestrda Turkiyaning Ege universitetidan ham talabalarni va professor o'qituvchilarni kutib olishimiz mumkin. Ajoyib. Shahloxon, sizni shu o'rinda tabriklab o'tsak ham bo'ladi. Navoiy nomidagi davlat stipendiyasi sohibasi ham bo'ldilar aynan mana shu safardan keyin. Endi sizga sal boshqacharoq yondashmoqchiman-da, sababi sizni bobongiz ham dadangiz ham nemis tili fani o'qituvchisi, lekin siz ingliz tili fani bo'yicha tahsil olasiz. Odatda ota-onalar ko'proq farzandlarini o'zi o'qigan yo'nalishda yoki bo'lmasam o'zi tanlagan kasbda ko'rishni ko'proq orzu qilishadi, lekin siz ingliz tilini tanlagansiz. Qo'llab-quvvatlov qanday bo'lgan sizda?
asosan otam sababchi bo'lgan. Men ingliz tilini o'rganishim juda xohlagan, chunki nemis tilini uyda otamdan, bobomdan ham o'rganaverasan, o'rganaveraman. Sen ingliz tilini o'rgan deb menga yoshligimdan har doim dalda bergan. Shuning uchun ham ingliz tilini o'rganishni boshlaganman va hozirgi kunda xorijiy til va adabiyot yo'nalishida 4-chi bosqich talabasiman. Demak, dadangizni o'z yo'naltirganlar ingliz tilini o'rganishga. Dadam sababchi. Ajoyib. Sizda qanday taassurotlar bo'ldi? İzmir'ga sayohatimiz taassurotlarga juda boy bo'ldi. Biz dars mashg'ulotlarga qatnashish bilan bir qatorda hafta oxirlarida İzmir'ning ko'zga ko'rinadigan joylariga tashrif buyurdik. Bulardan Chashma, Alachata sohillarida bo'ldik. Shuningdek, qadimiy Efesus shahriga bo'lgan sayohatimiz eng unutilmas sayohatlardan biri bo'ldi desam mubolag'a bo'lmaydi. Taassurotlar katta bo'lgan. Layloxon, sizda-chi? Bilasizmi, Layloni o'tgan yilgi dasturimizda Qo'g'irchoq teatri orqali taklif qilganmiz. Esladingizmi? Esladim, esladim. Ingliz tilida Qo'g'irchoq teatri bizga namoyish qilishgan. Albatta. Xo'sh, Laylo, taassurotlar qanday? Bugungi kunda Qo'g'irchoq teatri faoliyat yuritayaptimi? Qo'g'irchoq teatri hozirda endi yaqin kunlarda tadbir uchun bir asar sahnalashtirishni rejalashtirganmiz, lekin hali asar tanlamadik. Lekin yana ingliz tilida Qo'g'irchoq teatri jamoamiz bilan yangi sahna ko'rinishi tayyorlamoqdamiz. Safar taassurotlari qanday? Safar taassurotlari, safar juda ajoyib bo'ldi. Oldin ham Turkiyaga tashrif buyurgandim, lekin o'qish maqsadida akademik mobillik asosida borish boshqacha taassurotlarga boy bo'ldi va universitet kampusi nihoyatda katta va biz kampusda kutubxonaga tashrif buyurdik. Kutubxona ham noyob asarlarga boy, jahon adabiyoti bilan ta'minlangan chiroyli kutubxona ekan va ikki universitetining professor o'qituvchilari, rahbariyat xodimlari ham bizning talabalarga nihoyatda qiziqish bildirdilar va keyingi semestrlarda ham aynan Urganch davlat universitetidan talabalarni kutib qolishlarini bildirib bizni jo'natdilar. Ajoyib. Har bir talabani o'ziga xos taassuroti bor. Har bir jarayondan o'ziga xos taassuroti bor. Shu yerda yana bir narsani qo'shimcha qilmoqchi edim. Shu safarlarimiz mobaynida adabiyot fakulteti dekani bilan uchrashdik, Yusuf Kamal bilan. O'shanda men ikki nafar talabani bilan kirdim. O'sha Laylaxon bilan Shahloxonni. O'shanda bular gapirmasdan o'tirishibdi, ular hayron. Nimaga gapirmaysizlar? O'qituvchi qo'rqizib qo'yibdimi sizlarni deb. Lekin bular gapirishyapti. Biza ustozdan oldin hech qachon gapirmaymiz. Bizda shunaqa qabul qilingan deb. Xursand bo'ldim. Keyin ular aytishyapti, bizaga mana shunaqa talabalardan 30tasini, 40tasini, 50tasini jo'nating. Biza mana shunaqa talabalarga muhtojmiz, deyapti. Shunaqangi bir faxr qilishni xohlayapti ular ham. Juda ham bir hamkorlik qilishni juda ham xohlashyapti. Bir qancha loyihalarni amalga oshirishni rejalashtirdik. Xudo xolasa, bu rejalarimiz ham amalga oshsa, nafaqat xorijiy filologiyadan boshqa fakultetdan ham, boshqa yo'nalish talabalari ham bemalol borib keladi degan umiddaman. Albatta. Ajoyib. Umuman olganda mana shunday dasturlarning ko'payishi iqtidorli yoshlarimizni yanada ko'proq yuzaga chiqarishga xizmat qiladi. Endi esa sizlarga ajoyib tarona, ajoyib kayfiyat taqdim etish maqsadida bizga sahnamizga Shohruzbek Xayrullayev tayyor turibdilar. Jonli efirda jonli tarona taqdim etmoqchilar. Mana shu taronani birgalikda tinglasak-da, dasturimizni anondan keyin davom ettirsak. Marhamat, Shohruzbek. Avvalambor assalomu alaykum. Hammaga xayrli kun va yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Bir qiz kelar mening tomon, qo'llarida sadarayxon. Ko'ray desam ko'zlarini qayrilmaydi yuzi pinxon. Boqmaydi hech bir bor xiyo, dimoqlari osmon go'yo. Qiz degani shunchalar ham kuydirma jon bo'larmi yo? Senla baxtim bog'lansa yorim qaniydi. Qalbing ko'zi ko'zlarimni qachon taniydi? Yuz burma jonim hay hay, kuydirma jonim hay hay. Nozingdan ovozingdan bay bay. Duch kelganda so'z aytmay, sho'xlik qilib gap otmay, axir ketolmayman indamay.
Çamızdan ötken paytı, yüzün körmeydin kıynaydı. Şemal isip yüzün tosken, rumalını uçursaydı. Yollarını tutsam mı ya, tosup gülün tutsam mı ya. Bergen gülümünü olmasa, olup kaçıp gitsem mi ya. Senle baktım bağlansa yarım kaniydi. Kalbin közü közlerimi kaçan taniydi. Yüz vurma canım hay hay, küydürme canım hay hay. Nazinden avazinden bay bay. Düş gelgende söz etmey, şohlik kılıp yap atmey. Ahır kit almay men indemey. Rahmat Shohruz bey ham menimcha ingliz tili yo'nalishida o'qiydilar. Urganch davlat universitetimizda git hamrohligi va tarjimonlik faoliyati talabasi hisoblanadi. Qarang, ko'p qirralli talabamiz. Siz bilan suhbat jarayonini albatta davom ettiramiz. Rahmat aytamiz ajoyib taronalar uchun va pozitiv kayfiyat uchun. Albatta, talaba qizlarimizga va ustozimizga ham minnatdorchilik bildiramiz. Aynan mana shunday iqtidorli yoshlar bilan keyingi dasturlarimizda ham mehmon bo'lasiz degan umiddamiz. Talaba qizlarimizga albatta havas qildim. Ajoyib jarayonlar, mana shu ajoyib jarayonlardan, mana shu davrdagi ajoyib jarayonlardan bahra oling deymiz albatta.